Nimalar keldi? Nima keldi? Orqasidan choy tashla, nimalar keldi? Nimalar keldi? Ay yo'q, qiz bilan o'g'ilani bir-biriga beradi-ku nimasini. Xudolar. Xudolar, ha, xudolar. Ko'rmisizlar? Rahmat, rahmat, xudo yaxshi. Maqsadi o'ting, maqsadi. Ha endi xudojon, to'y ham mana bir hafta qoldi. Shu to'yga ketayotgan narsalarni siz aytib o'tirsangiz biza yozib olishga kelamdik. Ha, bo'lmasa yozing. 5 kilo nima? Nima? Qaynoq suv ichiga tashlanadi-ku. Ko'k choy. Ha, ko'k choy, ana bu ko'k choy yozing. Ha. Keyin oti ana buncha nimasidan? To'yda o'tir nimasini kim yeydi? Osh ustiga qo'yiladi-ku. Qazida. Qazi, ha, ana shu. A, qazi.